Ko'zingiz oldida bir mushfiq ayol tugab borayapti. Siz esa chimsiz. Kunlari birma-bir topmoqda zavol, nurab borayapti. Siz esa chimsiz. Uning ko'zlarida qurib qolgan yosh, toshib, tugab bo'lgan kosadan bardosh. Tubsiz o'ylar ichra kezar yolg'iz bosh qulab borayapti. Siz esa chimsiz. Bugunda yashaydi. Ertasi mafhum. Bezovta yuragi tin olmas bir so'ng. Arosat cho'liga qilingan mahkum yutab borayapti. Siz esa chimsiz. Hayotning qolmagan mazmuni, zavqi. Qiziqmas dunyoning g'arbimi, sharqi, na kunning, na tunning unga yo'q farqi. Tunab borayapti. Siz esa chimsiz. Aldar muhabbatdan qalbi tirnalgan, yolg'on umidlardan umidsizlangan, o'tli paykonlardan yurak tig'langan, tutab borayapti. Siz esa chimsiz. Yuzlari hasratdan bo'lgan zafaron, nigohi boqadi umidsiz, hayron, achchiq alamlardan vujudi vayron, tulab borayapti. Siz esa chimsiz. O'zgani tanimas, o'zgaga boqmas, o'zgalar so'zidan erimas, oqmas. Sizdan boshqa hech kim arzimas, yoqmas. Kutib borayapti. Siz esa jimsiz.